Assalomu alaykum. Ushbu dasturimiz orqali Hind aktyorlari tomonidan yaratilgan Kelin teleseriali qahramonlari bilan yaqindan tanishtirib o'tamiz. Video rolini ijro etgan Divyanka Tripathi 1984-yil 14-dekabrda Hindistonning Bhopal shahrida tug'ilgan. Kasbi aktrisa. Shu paytgacha 15dan ortiq kino va teleseriallarda rollar ijro etgan. Kelin serialining o'zida 2007-2008-yilda 4 ta mukofotga sazovor bo'lgan. Keyingi mukofotlari esa Ye Hayi Muhabbat filmidagi roli uchun 2014-2015-yillari 6 ta yo'nalish bo'yicha mukofotga sazovor bo'lgan. Sagar Pratap Singh, Sharad Malhotra, tug'ilgan yili haqida ma'lumot yo'q. U Kelin seriali orqali mashhurlikka erishdi. 2007-2008-yillari ushbu serial orqali yilning eng yaxshi erkak debyuti bo'yicha mukofotga ega bo'ldi. Yilning eng yaxshi erkak aktyori mukofoti ham Sharadga nasib etdi. Kasbi aktyor. Tug'ilgan joyi Mumbai. Sindura Panjabi. Kamya. 1979-yil 13-avgustda Hindistonning Mumbai shahrida tug'ilgan. Kasbi aktrisa. 1996-yildan buyon aktrisalik sohasida ijod qiladi. Kamya 2007-2008-yillarda Kelin serialida o'ynagan roli uchun eng salbiy qahramon nominatsiyasi bo'yicha mukofotni qo'lga kiritgan. Bundan tashqari bir necha mukofotlarga ham sazovor bo'lgan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.